Assalomu alaykum Muhammadjon aka. Ramazon kelishi munosabati bilan подписчикларga nima tuhfa qila olasiz? Подписчиklarimga $1000 tuhfa qila olaman. Nima dedi? Vokzal o'zgartiruvchi to'g'risida 8 qavatli binoni 4-qavatda 105 kvadratlik mana shu xona narxi 170 ming. Yana sunnatiga muvofiq siz uchun, aynan siz uchun mana shuni savdo qilib tushirib berishga harakat qilaman. Plus mana shu xizmatimga bir so'm olmayman. Qanday tushuniladi? Mana shu qittagina hol bo'ladi. Bundan tashqari bitta kattalar uchun yotoqxona. Bu 4 xonalik bo'lyapti. 3 ta yotoqxona plus katta hol. Kattalar uchun yotoqxona, 2 xonali katyol. Hamma sharoit bor. Har bitta xonasiga batareyasi, televizorlari bor, termozoni, garderob shkafi eng zo'r. Operator mana shu Akbar Reach, mana shu eshik narxi necha turadi kommentariyaga yozinglar. O'zbekistonda nomer 1 eshiklardan ishlatilgan. Modellar vaqti razdenli mana shu kafenni обычный tersa ham bo'ladi, lekin mozaika qilib terilgan, eng qimmat narxda terilgan. Hamma mebel texnikasi bor. Mana shu katta gaz plita, 5 talik, sensorli pechka, холодильник kattasi turibdi, duxovka 2 xil turibdi, LG. Hammasi yangi, biron marta hali ishlatilmagan konditsioner ham bor. Ana endi yana bitta yotoqxona. Bolalarimiz uchun yotoqxona, ikkita divan, karavot turibdi, garderob shkafi bor, son 2 xonali katyol, konditsioner bor. Mana shu yerni yopib berishni ham uy egasi bo'yniga olishdi. Mana shuni yopib beraman dedi. Ana endi yana bitta kattalar uchun yotoqxona. Xonalar juda ham ko'p. Mana shu esa do'stlarning bilan o'zini garderob shkafi bor, krashining eng qimmatidan. Kamida mana shu mebellar $2000 ga yaqin. Termozonasi bor, konditsioner, televizori ham bor. Ana endi yana bitta sanuzilni ko'rsataman sizlarga. Razdelni alohida bo'ladi. Vanna rakmenning unitaz. Ana endi tashqari taraf eshikka kira olish, mana shu dizayn eshikning qimmat turibdi. Yevro montaj qilingan. Har bitta xonaga alohida avtomat bo'lyapti. Bu esa Wi-Fi uchun. Ana endi kimga mana shu xona qiziq bo'lsa, srochniga pastga telefon qoldiraman, aloqaga chiqinglar.